Şu lolalarımızga şeker dorilar solishni boshladik. Xohlasa yaxshi bo'ladi. Yaxshi pulla bo'ladi mevani. Har bir joyga birgachadan tashlayapmiz. Ikkala tarafiga. Bundan keyin bu qurtiga qiyasiga qarshi Xudo xolasa mana shafollarni mevalari tayyorlashlari yaxshi rang olishni boshladi. Xudo xolasa mevalari yaxshi. Daromadlar beradi Xudo xolasa. Yaxshi beradi. Yaxshi ketyapti Xudo xolasa. Qurtlari yo'q, toza. Endi ekandan qurtiga pishirishga qarshi kimgalar ketganmiz. Yaxshi bo'ladi Xudo xolasa. To'xtataylik.